Men bir kishiga mebel yasab bergan edim. U pul o'rniga menga muzlatgich olib bermoqchi. Faqat u muzlatgichni kreditga olar ekan. Shuni olishim joizmi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. O'zi aslida fiqhiy tarafdan olganda joiz narsa bu. Chunki u sizga olib beryaptimi, sizga uni ta'siri yo'q. Siz undan muzlatgich olyapsiz. U qay yo'l bilan topayotganiga o'zi javob beradi. Xuddiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yahudiydan narsa sotib olganlarga o'xshab. Yahudiydan yeydigan taom sotib oldilar. Yahudiydan arpa sotib oldilar. Taom deganda arpa tushunilgan o'sha paytlarda. Shu arpani yahudiy qaysi yo'l bilan topgan buni? Ma'lumki yahudlarni aksar topgan nimasi yo'li topish yo'li harom bo'lgan, riba yo'li bilan topgan. Lekin mana shuni qaysi yo'l bilan topganligini so'ramasdan Rasululloh olaverganlar. Shuning uchun ham, ya'ni sizni muomala qilayotgan odamingiz birinchi qo'l siz bilan to'g'ri muomala qilsa bo'ldi, uni qayerdan topib kelganligi bilan sizni ishingiz bo'lsa, agar bu dinda harajga olib keladi. Agar bunday deyotgan bo'lsak, siz bozorga bordingiz. Bir odam kartochka sotib o'tirgan bo'lsa, xo'p, qani ta'sir, kartochkani siz o'zi asli qayerdan olgansiz? Ekkansizmi buni? Ha, ekkanman. Qanaqa shartnoma bilan ekkansiz yerga? Shariatga to'g'ri kelayotgan shartnomami yoki bu qani bir aytib bering menga, deb taftish qilishga haqqingiz bormi yo'qmi? Agar bundaqangi taftish bo'layotgan bo'lsa, hayotda biz hammamiz harajga kiramiz. Mehmonga borganingizda o'tirib olib turib, qani mezbon, siz go'shtni qayerdan olasiz? Mana bu narsalarni qayerdan sotib olgansiz? Qaysi o'zi asli pulni qayerdan topasiz siz? Shubha harom degan narsalar yo'qdir-a, inshaalloh sizni pullaringizda bizga qo'ygan narsalaringizda aytamanda, masalan bizga bir shubhalik harom narsalarni navoda yedirib qo'ymang deyapmiz deb taqvodor odam shunday qilib so'raversa, bu mezbon nima deydi keyin? Bitta do'pata qiling deydi, shu yerdan bir turinglar hammalaring deydi-da. Ya'ni odamlar o'rtasida nima bu narsa harajga olib keladi. Dinda haraj yo'q, shuning uchun bu narsalarda chuqur ketilmaydi. Ammo sizni o'sha narsaga agar yordamchi bo'layotgan nimangiz bo'lib qolsa, ko'rinish bo'lib qolsa, unda qilishingiz harom bo'ladi. Yordam berishingiz bo'lib qolsa, sizda hissangiz bo'lsa o'shani olishga yoki targ'ib qilsangiz yoki o'shanga majbur qilsangiz uni, mana bunda siz uni harom ishiga sherik bo'lib qolasiz. Ammo o'zi olib kelib o'zi beradigan bo'lsa, buni qilgan ishiga u odam javob beradi. Taqvo yuzasidan, nahiy munkar yuzasidan shuni olmasdan, sen buni riboga olib kelding, men buni olmayman desangiz, nahiy munkar bo'ladi, u odam to'xtaydi shu ishdan desa, bu ishda to'xtang, ana shunday olmang uni. Bu boshqa tomondan kelamiz ana endi. O'sha nahiy munkar bobidan bu narsani olmasangiz yaxshi bo'ladi. Allohu alam.